Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Rossiyalik 6 yashar qizchani dunyodagi eng chiroyli qizaloq deb tan olishmoqda. Britaniya ommaviy axborot vositalari 6 yoshli rossiyalik Anastasiya Knyazovani dunyodagi eng chiroyli qizaloq deb e'lon qildi. Xususan, uning tashqi qiyofasi haqida Daily Mail yozdi. Jurnalistlarning so'zlariga ko'ra, qizcha qo'g'irchoqdek qiyofasi va katta-katta moviy ko'zlari bilan o'z muxlislari qalbini zabt etgan. U model bo'lib ishlaydi. Onasi yuritadigan Instagram sahifasini esa 500 mingdan ortiq kishi kuzatib boradi. Knyazovani o'tgan yili 6 yoshida dunyodagi eng chiroyli qizcha deb e'tirof etilgan. Fransiya Yogo nashrining eng yosh modeliga aylangan fransiyalik model Tilan Blondoga qiyoslashdi. 6 yoshli Anastasiya Rossiya agentliklaridan birida ishlaydi va bir nechta brendlar yuzi hisoblanadi. Yosh modelning onasi qizining fotosessiyalaridan olingan suratlarni ham, kundalik hayoti aks etgan fotosuratlarni ham joylab boradi. Izohlarda dunyoning turli burchaklaridagi odamlar qizchani ko'klarga ko'taradi. Go'zal qizaloqning go'zal suratlari bilan tanishing.